محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. Bandalarim, sizlar qachon man haqimda so'rasalar, bas ularga xabar beringki, men bandalarimga juda ham yaqinman. Alloh taolo bandaga birodarlar shu qadar yaqin ekanki, Qur'oni Karimda Alloh taolo o'zi marhamat qilib, "Va nahnu aqrabu ilaykum min hablin marid." Biz sizga deydi, mana shu jondorlaringizdan ham ko'ra yaqinroqmiz. Ujibu da'vatad da'i iza da'an. Shu qadar yaqinman man bandamgaki, qachon menga duo qilsa, men uni duosini qabul qilaman va ijobat etaman deb Alloh taolo rahmat qildi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam esa o'zlarining hadis shariflarida aytadilarki, "Ud'ulloha va antum muqinoona bil ijoba." Ey hurmatli ummatlarim, Alloh taologa duo qiling, ijobat bo'lishligiga ishongan holatingizdadirlar. Ijobat bo'lishligiga ishongan holatda duo qiling. Shaklimay qabul qilarmikin duo qilyaptaru, ijobat qilarmikin deb shaklimay. Ijobat bo'lishligiga ishongan holatingizda Allohga duo qiling dedilar. Hurmatli birodarlar, ro'zador kishilarning qilgan duosi ijobat. Hadis sharifda payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilarki, da'vatus soimi ijobatun. Qarang, ro'zador kishining qilgan duosi ijobat dedilar. Yana xalq Qur'ondan keyingi qilingan duo birodarlar ijobat ekan. Nimaga deysa, Alloh taolo o'zini ismi azamini Qur'oni Karimni ichiga yashirib qo'ygan. Shu Qur'oni Karim boshdan oxirigacha tilovat qilindi, mana ismi azam ichida o'tdi. Ismi azamdan keyin Allohdan nima hojatingiz, maqsadingiz bo'lsa, Xudodan so'rasiz, Alloh taolo qabul qilar ekan, ijobat etar ekan. Va yana muhtaram birodarlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Ad-du'a mustajabatun 'inda ijtimo'i muslimin." Musulmonlar, mani ummatlarim jam bo'lib duo qilsalar, o'sha jamoat degan duosi ijobat degan ekanlar. Mana qancha jamoat birodarlar hozir bo'ldik, hammalarimizni niyatimiz xolis Xudoning roziligi. Birovdan qo'rqqanimiz uchun kelganimiz yo'q, uyalganimiz uchun kelganimiz yo'q, yoki qayiqqanimiz uchun kelganimiz yo'q, qarzimiz borligi uchun kelganimiz yo'q. Xudoning baytiga faqatgina o'zini roziligi uchun kelib, kaloviga solmay o'tiribmiz. Mana birodarlar, hammamizni qalbimiz erib turibdi. Ko'zlarimiz namlanib, ko'zlarimizga yoshlar kelyapti. Hadis shariflarda keladiki, janob payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilar, qaysidir banda Allohdan qo'rqib shu pashshani qanotcha shu ko'zidan yosh chiqarib, shu kiprigini namlasa, Alloh taolo shu bandani jasadini do'zaxga harom qiladi degan ekan. Yana muhtaram birodarlar, bu yig'in qaytdan keladi deyilsa, ulug'lar aytadilarki, tomga yomg'ir yog'sa, keyin tarnovdan suv keladi. Xudoning rahmati qalbingga yog'sa, ko'zingdan keyin yosh keladi dedilar. Bu qalbni birodarlar tarnoviga Xudoning rahmati yog'arkan, keyin ko'zga yosh kelarkan. Hadisi muborakada Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Majtama'a qaumun fi baytin min buyutillah." Qayum bir qavm Allohning uylaridan bir uyda jam bo'lishi. Yatluna kitaballoh, Allohning kalomini tilovat qilib, va yatadarasunahu baynahum, o'rtalarida Xudoning kalomini dars qilsalar, illa nazalat alayhimur rahmatu. Ana o'sha qavm tepasiga Xudoning rahmati, mag'firati yog'adi, va haffatul malaikatu, o'sha qavmni farishtalar qurshab o'rab oladilar. Va nazalat alayhimus sakinatu, va ularning qalbiga sakinat, xotirjamlik nozil bo'ladi. Sakinatning bir ma'nosi bo'lar aytadilarki, u bir
qaytarib turadi dedilar. Mana bugun birodarlar shu xudoni baytida jam bo'lib xudoni kalomini tilovatida, xatmonalarida qatnashib, ishtirok etib, somi bo'lib qalblarimiz erib, ko'zlarimiz nurlanib turibdi. Birodarlar, hammamiz qalbimizdagi yaxshi niyatlarimizni, maqsadlarimizni o'tkazib, shu duolarda amin, amin deb ijobatini Xudodan so'rab turaylik. Amin degani Rabbim, bu ojiz qullaringni duosi ijobat qilgin, deb Xudodan ijobatni so'rayotgan birodarlar. Endi kimning duosi qabul ishimizda Xudo o'zi biladi birodarlar. Shuning uchun hammamiz amin deb tursak, balki malikidir, balki sizikidir, duoingiz qabuldir birodarlar. Qaysimiz Xudoga yaqinmiz, uni Alloh taoloni birodarlar o'zi biladi. Endi mana duolarni boshlar ekanmiz, yana bir narsani eslatib qo'yishim kerak birodarlar. Duo qilishdan oldin bir qalblarimizni bir tozalab olaylik. Nima deganim, qalblarimizni tozalab olaylik degani, qalbimizdan birodarlar kerak kudrotlar, g'illu g'ashlar, bug'zu adovatlarni birodarlar chiqarib, qalbimizni musaffo holatga keltirib, xushu bilan, huzur bilan turaylik. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Alloh taolo g'aflat qalb egasi bo'lgan kishini duosini qabul qilmaydi dedi. Amin deb turibmiz, tezroq borsam-u, jicha dam olsam, yoki bir ishim bor, yumushim bor edi, ertalab ishga borishim kerak edi, bozorim bor edi deb qalbing lohim deb keladi. Shu g'aflatda har xil o'y fikr hayolda turgan qalb egasini Alloh taolo duosini birodarlar ijobat qilmasa kerak. Shuning uchun hammamiz bir qalbimizni tozalab, birovlarga bo'lgan g'illi g'ashlarimizni chiqarib tashlab, musaffo holatga keltirib, xushu bilan, huzur bilan Rabbimizga yuzlanib, hozir duo qilaylik, duomiz albatta ijobat bo'ladi. So'ragan maqsadimizni Alloh beradi. Qabul bo'lmagan duo, ushlanmagan maqsad birodarlar qolmaydi inshaalloh karim. Chunki Rabbimiz qalay mehribonligini duo qilinglar deb duoga buyurib ijobatini ham va'da qilyapti. Bandalar so'rasa bir banda o'sha banda yomon ko'rar ekan. Hozir bir odamdan bir narsa so'rasa yomon ko'radi. Bersa ham qalbida nima o'tganini Xudo biladi-da. Lekin birodarlar, Rabbimiz shu qadar mehribon zot ekanki, biz Xudodan birodarlar so'ramasak, duo qilmasak, Alloh taolo bizni yomon ko'rar ekan. Qarang, o'rtada ifhom ko'ring. Bandadan so'rasak yomon ko'radi. Xudodan birodarlar so'ramasak yomon ko'radi. Shunaqangi mehribon Rabbimizga birodarlar duo qilamiz. Duo degani birodarlar, hammamiz bilamiz, ad-duo huwa al-ibodat. Duo ibodat. Namoz qanaqangi ibodat, roza qanaqa? Duo ibodat. Bo'lib ham ad-duo huwa al-ibodat. Ibodatning eng mag'zi duo. Chunki duoda nima bor birodarlar? Xoksorlik bor, tavozilik bor, xorlik bor, zorlik bor, bandachilik zor bor. Qarang, tilaymiz Rabbimizdan maqsadini bergin deb. Shuning uchun birodarlar, duo ham ibodatmi? Shuning uchun qalbimizni bir hozir qilib, shu bilan tursak albatta maqsadga muvofiq bo'ladi. Bismillahir rohmanir rohim. Sadaqallohu al-azim va sadaqa rasuluhu. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين صدق الله العظيم الذي لا إله إلا هو المتوحد في الجلال بكمال الجلال تعظيما وتكبيرا
الدنيا والآخرة ولا تكلنا على أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك وكلنا وليا وناصرا وعونا ومعينا اللهم اغفر لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن اللهم اجعلنا ممن
otamızdan, onamızdan sorabizler için. Özümüzü nafsımızdan hakkına mehrimler aldın ya Zat. Özünü beyninde yarabbi, karabinde hakkı arasında. Can bulup, bu katta cemaat yarabbi. Zorlanıp, gözlerimizde yaş kılın. Kalplerimizde dert ve hasret kılın. Sanki mücadır yapız. Kullarımızın sana rahmetin kelebiyan veren asfaltların fikirler. Kullarımızı kuru kuru bırak kaytanına. Allah'ın yanımızda yan zürriyatlarımızdan ahlı Kur'an'dan
tutgan ro'zalarimizda, berayotgan zakotlarimizda, mana masjidimizga qancha qancha xayrat qilganlar bor. Allohim ularni ham barchalarini yaxshi bu xayratlarini qabul qilgin. Ulug' kunlarda ko'p ko'p ajr mukofotlar bilan mukofotlagin. Amin. Mana shunday bizga bu ne'matlarni berding. Bu ne'matlarni tepamizda to'qiyotgacha barqaror qilgin. Sizlarga nasib qilding. Bizlarni zurriyotlarimizga nasib qilgin. Ahli ilmga, qoriga ixlos turgan, ularni yaxshi ko'rib turgan bu bandalarimizni zurriyotdan, yaxshi ko'rganlardan ham ziyodaroq hozirgi dinlar, olimlar, qorilar chiqmoqligini nasib qilgin. Mana bu xonadonlarda kelolmay turgan bemorlar bor, mo'ysafidlar bor, ayollar bor. Ular ham duo qilishlarini so'raganlar, ularni ham duosini ijobat qilgin. Do'stlarimizda ham yaqinlarimizdan bemorlar bor, bizdan duo so'radilar. Allohim hammamizni ham bemorlarimizdan bizga shifo bergin. Hech kim dard ko'rmasin, oqibatlarimiz xayrli bo'lsin. O'zingni haq yo'lingdan adashtirmagin, duoda, ibodatda doim va qoyim qilgin. Domlamizni ham, qorini ham, masjidni mutasaddilarini ham hammadan tan jondan sotdigin. Albatta bu ne'matlarga erishmoqligimizga bularni parvardigor xizmatlari bor. Bu xizmatlarni parvardigori o'zing mukofotlagin. Albatta barcha yaxshi niyatlarga yetkizgin. Ota-onalarini hol hayotlari umrlarini uzoq qilgin. O'tganlari bo'lsa o'zing rahmat qilgin. Yana mana bu jamoatda sabr qilib, ixlos muhabbat bilan turgan bu ahli jamoatni ham hammalarni tan jondan sog' qilgin. Mana shunday ulug' ibodatlar bularga nasib qilsin. Uni ko'p ko'p yillarga birgalikda qilmoqligiga nasib qilgin. Parvardigor hamma duolarimizni ijobat qilgin. Hammamizni gunohlarimizni kechirgin. Qolgan shu g'animat 3-4 kunlik Ramazonni ham tutmoqligini barchamizga nasib qilib, hayit kunlariga salomat yetib, kelasi ramazonlarda ham mana shunday diydorlashishni barchamizga nasib qilgin. Mana so'raylik parvardigor, butun dunyoni, mamlakatlarni tinch, omon, osoyishta qilgin. Orozi samoviy balolardan, mana atroflarda sel olganlarini ko'rib bilib turibmiz, bizlarni bunday balolardan panohingda saqlagin. Xalqimizni tavfiqini ziyoda qilgin. Eng og'ir musibat betavfiqlik, benamozlik ekan, bunday balodan bizlarni o'zing saqlagin. Zurriyotlarimizni iymon islomda barqaror qilgin. Qilamiz desak hech kecha tong otguncha duo qilishimiz mumkin. Hammasi qalbimizni o'zing bilgin ustozsan, ibodatlarimizni, duolarimizni qabul qilgin. Sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب.